norasiydi go'dak uvoli xo'jaray opa o'g'lining ko'ngliga qaramay singlisining qizi gulsanamni kelin qildi gulmurod sevgilisining oldida bevafoga aylangan bo'lsa ham hayot qonunlarining oldida ojiz qolib baribir xolasining qiziga ko'ngil berib yashay boshladi yosh kelin kuyov bir birlarini laylimajnunday sevib qolishdi bu holat xoja akbar xojar opaga yoqmadi o'g'lini qizg'angandi shekilli bir ikki marta o'g'li kechki kechki paytlar ko'chadan yashirincha shirinliklar olib xonasiga kirib ketganini ko'rib ich iç ichidan yondi shu kundan boshlab kelinini ishlaridan kamchilik izlashni va yuziga solishni boshladi kelin ham qaynona o'zini xolasi ekanligi uchun tilini qaynona kelin bir biridan qolishmay qaynashardi qaynashardigulmurod tabiatan fe'l birovni yuziga tik qarab gapirishni bilmaydigan otasi toshmurod aka kabi yuvosh yigit edi bu orada gulsanamning homiladorligi bilinib qoldi gulmurod xotinining og'zidan chiqqanini muhayyo qilishga harakat qilardi bosh qorong'ulik davrida davomida gulmurod ancha xarajatga tushdi puli yo'q bo'lsa qarz olib xotinining erkaligini ko'tarishga harakat qildi xotini ham atay qilardi bu qiliqlari bilan erining sevgilisini isbotlab bermoqchi bo'lardi axir ko'pchilik to'y kui yuziga solganida gulmurod masonani sevadi senga onasining qistovi bilan uylanyapti ko'ngilsiz odam bilan qanday yashaysan bu kabi gaplar dil tubiga joylashib qolgan endi erining gulsanamsiz yashay olmasligini xalqqa namoyon qilish kerak bola tushib qolish xavfi bahonasida uy ishlarini ham qilmay qo'ydi qaynona kimga arzini aytishni bilmaydi ich ichidan farzand ko'paytirmaganidan afsuslanadi o'g'liga tinmay maslahat beradi farzandning ko'pi yaxshi yoshlikda iloji boricha ko'paytiring o'g'ilni hech bo'lmasa ikkita qiling oy kuni yaqinlashib gulsanam pahlavondek o'g'il chaqaloqning onasi bo'ldi gulmurod birinchi farzandni tug'ruqxonadan uyiga uygaroa dabdabayu asasa bilan olib keldi farzandiga yaxshi kunlarning darakchisi bo'lsin deb behruz ismini qo'yishdi gulsanamning erkaligi yanayam ortdi shu darajaga yetdiki hatto bolaning tuvagini to'kmay chiqarib qo'yardi bu ishni hojar opa qarg'anib qarg'anib bajarardi qaynona kelin ashaddiy dushmanga aylanib bo'lishdi gulmurod behruz bir yoshga to'lgach tug'ilgan kuni qilib qo'y so'yib elga osh berdi bir tomondan ancha qarzdor bo'lib qolgan bol ikkinchi tomondan onasi va xotinining gen, janjallariga chidamay rossiyaga pul ishlagani ketdi o'g'li ketib hojar xolaning o'zicha ancha eskirdi kelinga cho'rilik qilmay nikida mehmonda yurishni odat qildi kelin chor nochor uy yumushlarini bajarishga majbur edi bolani uxlatib uy yumushlarini bajarguncha bola uyg'onardi yana bolasining ketidan bo'lardi tush paytidagi uyqusidan qolayotganiga achinardi kelin kelin ham yechim topgandek behruzni buvisiga qo'shib yuborishni odat qildi qaynonasi yasanib chiqishga bolani ham kiyintirib oyi men uy yumushlarini bemalol bajarishim uchun behruzjonni ham aylantirib keling ish bilan bo'lib bechora bolamga ahamiyat berolmayapman deya qaynonasiga topshirardi endi hojar opa borgan joyida o'tirgandek bo'lmas edi axir yosh bolani ketidan bo'lishi kerak yana kelinini yomon ko'ra boshladi nevarasining ham injiqliklari joniga tegdi qariganda go'dak ko'tarib yurish ham charchatgandi bir kuni uzoq qishloqdagi yaqinlarining uyiga yo'l oldi nevarasini esa olib bormasligini piyoda ko'p yurishini keliniga aytdi ammo kelin o'z gapini o'tkazib bolani qo'shib berdi hojor opa mehmonga qaytib behruzjon ariqqa oqib ketganini aytdi gulsanam dod faryod ko'tardi ertasiga gulmurod yetib keldi rossiyadan barcha tegishli teishlirganlarnioyoqqa qo'yib ariqlarni quritib bola ammo topilmadi bir bir hafta o'tib o'tib cho'pon ko'lmakda ketayotgan daragini olib keldi gulmurod o'sha yoqqa qarab yugurdi bola shishib beo'xshuv bo'lib ketgandi uni gulsanom oyoq kiyimidan tanidi ikki yoshli behruzjon chalqanchasiga suvda yotardi sho'rlik bola qaynona kelinning ahmoqona urushlarining kasofatiga uchrab qurbon bo'lgan edi bu bilan hojar opaning qotilligi ayon bo'ldi sud ishlari boshlanib qaynonani o'n yilga ozodlikdan mahrum qildi gulmurod bir bolani eplab asramagan xotinni kechirolmay taloq berib rossiyaga jo'nab ketdi xulosa sizdan